Tasavvur qiling, sizlarga savol. Siz 1000 dollar pul topayapsiz. Tasavvur qilamiz. O'zingiz mehnat qilib turib 1000 dollar pul topayapsiz. Endi xodimingiz bilan birgalikda, xodim bilan xodimni ishlatib turib 1000 dollar topayapsiz. O'zingiz ishlab 1000 dollar topayapsiz, xodimni ishlatib 1000 dollar topayapsiz. Qaysi biri yaxshi yoki bir xil deganlar qo'l ko'tarsin. İkalasidan prinsipi bir xil deganlar qo'l ko'taramiz. Xodimni ishlatgan, xo'p, mayli, boshqacha aytaman. O'zingiz mehnat qilayotgan paytingizda 1000 dollar topayapsiz, xodim ishlayotgan paytda 500 topayapsiz. Siz ishlayapsiz, aytaylik 1000 dollar topayapsiz, xodimingiz ishlayapti, 500 olib kelyapti. Siz ishlamayapsiz. Qaysi biri yaxshi? 1000 yaxshimi, 500 yaxshimi? 1000 yaxshi deganlar qo'l ko'tarsin. 1000 yaxshi deganlar qo'l ko'taringlar. Yo'q, realni 1000 yaxshi deganlar qo'l ko'tarsin. Qaranglar. Agar siz endi 1000 bilan 500 taqqoslasangiz 1000 yaxshi, lekin nimani evaziga degan joy bo'ladi. Agar siz o'zingizni mehnatingiz, o'zingizni kuchingiz, o'zingizni bilimingiz, hamma narsa o'zingizni ikkita qo'lingiz bilan ishlaydigan bo'lsangiz nima bo'ladi? Tasavvur qiling, ikkita qo'lingiz bor sizni, to'rtta emas. Va bir sutkada 24 soat vaqtingiz bor. 25 soat emas. Bu degani ikkita qo'lingizni ishlatgan paytingizda har birta qo'lingiz 500 dollardan. Ishlatgan paytingizda 1000 dollar topasiz. Tasavvur qiling, bunisini ishlatdingiz 500, bunisini ishlatdingiz 500. 1000 dollar. Endi xodimni qo'li bilan ishlagan paytingizda, chunki xodim sizday qila olmaydi, salgina sifati pastroq, narxi ham arzonroq. O'zingizni qo'lingizni ishlatmayapsiz-da, uni qo'lini ishlatyapsiz. 500 topayapsiz. Qaysi biri yaxshi? 1000 yaxshi deganlar qo'l ko'tarsin. Xo'p. Qaranglar. Agar siz faqat o'zingizni qo'lingizga ishonib ishlaydigan bo'lsangiz, sizda ikkita qo'l faqat 1000 dan ortiq topa olmaysiz. Ay, deysiz-da, shu 1.5 mingga chiqadi. Nimani evaziga? Uxlamasligingizni evaziga? Oiladan voz kechishingizni evaziga? Shuni evaziga. Ana endi xodimni qo'li bilan 500 topayotgan bo'lsangiz, siz demak kallangizni ishlatyapsiz, u qo'lini ishlatyapti. Siz bir paytning o'zida minglab odamlarni qo'lini ishlatishingiz mumkin. Tasavvur qiling, 1000 ta odamni 500 dollardan ishlatyapsiz. Ya'ni 500 dollardan har birtasi keltiryapti. Qancha bo'ladi? 500 000. Kim tushunyapti farqini? Bunisida siz ikkita qo'lingiz bilan ishlaysiz, bunisida siz kallangiz bilan ishlaysiz, boshqalarning qo'li bilan. Bunisida chegara yo'q, bunisida chegara bor. Va mana shuni to'g'ri anglab yetmasangiz, o'zingizni qo'lingiz bilan hamma narsani qilaverasiz, qilaverasiz, qilaverasiz. Muvaffaqiyatli tadbirkorlarda aynan odamlarni kuchidan foydalanishni bilishadi. Odamlarni pulidan foydalanishni bilishadi. Odamlarni aqlidan foydalanishni bilishadi. Odamlarni tanish bilishidan foydalanishni bilishadi. Shuning evaziga o'zini aqli yetmasa kimnidir aqldan foydalanadi. O'zini kuchi yetmayapti, komandasiga odam oladi, ularni kuchidan foydalanadi. O'zini bilimi yetmayapti, boradi kimnidir bilimidan foydalanadi. O'zini tanish bilishlari yetmaydi, tanish bilishdan foydalanadi, ishini hal qila oladi. Resurs bo'lmasa ham foydalanadi. Mana yigitchani qarang, 14 yoshli bola. Qaysidir bir uborkachi odamlarni bilgan, chaqirgan, bir ikki marta ko'rgan. Bu yerda sotyapti-da xizmatni. Bu yerda ularni chaqiryapti, ularga kuchidan foydalanyapti. Bu yerda kelib kursda kimnidir bilimidan foydalanyapti, bizning bilimimizdan foydalanyapti. Bu yerda odamlarni kuchidan foydalanyapti. Praktikki hech narsadan pul topayapti. Ishlayotgan odamlar ham xursand, chunki o'zi klientni topmagan bo'lardi, klientni topib beryapti. Klient ham xursand, sababi uborka bo'lgandan keyin xursand bo'ladi. I biznes egasi ham xursand bo'ladi. Bemalol kengayadi. Yaxshigina sxema. Endi shunday ekan, o'zingizni qo'lingiz bilan 1000 dollar topgandan ko'ra, xodimni qo'li bilan 100 dollar topganingiz yaxshiroq. Chunki bu qo'llarni minglab qo'llarga almashtirishingiz mumkin. Minglab qo'llar ishlashi mumkin bo'ladi. Sizning korxonangizga esa pul kelaveradi.